Afarin xorbeylar, bu musiqanın nomi nima? Xushvaqt, xushvaqt bo'linglar. Assalomu alaykum. Qadrli do'stlar, assalomu alaykum. Mana shu musiqaning muallifi, ustozoda san'atkor, usta san'atkor, mohir sozanda hurmatli san'atkorimiz Rustam Ubaydullayevni taklif etganmiz bugun shoumizga. Assalomu alaykum Rustam aka. Assalomu alaykum. O'g'ling yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Shogirdlar zo'r. Rustam aka marhamatingiz narsalar joylarni egallab olasizlar. Rustam aka xush kelibsiz. Sog'omon yuribsizmi? Rahmat. Xalqni xizmati bilan, farzandlar, navaralar, sog'ligingiz yaxshi, navaralar ham ko'payib qolishgandir. Ko'payib qolishdi. Bugungi suhbatimiz qizg'in kechadi, chunki usulni o'zida bir azart, nima deydi, azart, shijoat, shaxt bor. Bugun shaxtli, mana shunaqa jo'shqin suhbat bo'ladi. Demak, suhbatdoshimiz, bugungi tok shoumiz qahramoni, ustozoda san'atkor, usta san'atkor Rustam Ubaydullayev do'stlar. Rustam aka, men darhol bir qiziq savol bilan murojaat qilmoqchiman-da. Endi sizni ustozoda deymiz, chunki padari buzurkoringiz shu xalqqa xizmat qilgan, o'zbek san'atini rivojiga hissa qo'shgan ulkan san'atkor bo'lganlar, naychi bo'lganlar, maqom san'atini yaxshi bilimdoni bo'lganlar, o'z davrini eng peshqadamlarini yonida ijod qilganlar. Lekin qanday qilib doiraga hamroh bo'lib qoldingiz yoki umuman qanday doira chiqib qoldingiz? Odatda shu nayga mehr qo'yib otadan o'rganib shunaqa bo'ladimi yoki bir qanaqa kechgan bu? Endi yoshligimizdan san'atkorlar oilasida bo'lganmizsin. Bu yoqqa borsak ham o'tni tiqillatib, o'tni tiqillatib, xontaxtani chalib, shunaqa qiziqib kelgan odamlar qaraganlar, bu doiraga qiziqib qoldi deb yoshligimizda, yosh bolamiz doira olib, kichkina doira olib kelib berganlar. Bu paytda lo'llan doirasi bo'lardi. Ichida rasmlari chizilgan. Lola rasmi bo'lardi. Zo'r esimga tushdi. Shuni olib kelib berganlar. Shuni chalib yurib, o'yiga san'atkorlar ko'p kelardi. Ko'p san'atkorlar kelardi. Shunda endi 6 yosh, 7 yosh, 9 yosh bo'lish paytimiz. Bizada ana griya degan ashula bor. Uni musiqasi ham bor, griya. Griyani unchimcha doirachi, yosh katta doirachilar ham chalib bera olmaydi. O'sha paytda odamlar g'ing'illar etardi, masalan, na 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 etsalar, shunga men griyani chalib berardim. Doirada. Doirada. O'sha yosh bola bo'lgan paytda, yo'l doirada. Shunga kim kelsalar maqtanardi. Qani hozir ko'rgan hozir griyani chalib berardi. Rustam aka, mana shu ijod olamida ijrochilik san'atda deylik xonandalarmi, raqqosalarmi va hokazo hammasi shu doirachilarga juda havas qiladi. Doirachilarni ahilligi nimada, siri nimada, yo doirada bir xosiyat bormiki, shu shapaloqlar bir-biriga shu yaqin qilib qo'yadimi odamni, shu aylana doira bo'lgani uchun shu doiradan hech kim chiqmaydimi? Doirachilarni birligini sababi nimada? Shu men uchun qiziq. Endi bu narsani o'zimiz ham tegiga yeta olmaymiz. Chunki bu narsa bizdan oldin ham bo'lgan. Ularni biz tanimaymiz ham. Shunaqa ancha bo'lib ketgan. Shular ustoz shogird bo'lib aylanib kelib, aylanib kelib, mana hozir ham mana o'tirishdi, ustozlarimiz o'tiribdilar. Shunga shu yoshga kelib, masalan, biz shunaqa bo'yotsa, "Ey, men boraman mana shu yerda, bo'laman" deb, shu bu hurmat bu. Shu doirachilarni birligini bir yana bir negizida bir narsa bormi-ekan yo doiraga duo ketganmi-ekan? Misol, men 64-yilda agar Samarqanddan Bahor ansambli kelgan bo'lsam, o'sha paytda Bobur Azimov, Bobur Inomov, Rahim Shahadjayev, Abulqosim akam, haligi Bolta aka, Erkin akalar, endi ustozlar shunchalik ahil ediki, ularga bizlar xizmat qilardik. Xuddi bir onadan, xuddi bir otadan tug'ilganday, bir-biriga juda mehrlari qattiq, juda ham yaxshi insonlar bo'lgan bular. Xudo rahmat qilgan bo'lsin. Mana o'sha udum sekin, mana qahramon akam Xudo rahmat qilgan bo'lsin. O'sha odamni ham haligi biz hali bizni jo'ravoshimiz bo'lganda har doim nasihat qilib, kattalarni hurmat, kichkinalarni izzat qilib, san'atkor xalqqa namuna bo'lish kerak. Salomat bo'ling. Chiroyli fikrlar bo'ldi. Albatta, bu xususda fikrimizni davom ettiramiz. Endi yana bir mana hozirgina biz jo'shqin bir kayfiyatda xushvaqtni boshladik. Rustam aka, shogirdlaringiz bu eng kenja shogirdlaringiz. Salomat bo'linglar. Hozir javobligini qarang, talatdagi shogirdlarni. Doirachilar esa tayyora gumbara qarsa. Salomat bo'linglar. Mana shu har doim labba deb javob berish bu ustozlardan o'tgan shekilli. Endi biz yaxshi bilamiz, ijroda qo'shiq kuylash yoki o'sha pardozlash, aranjirovka, bastalash doirada qanday kechadi? Siz nota asosida ishlaysiz. Notada ham san'atda oldinlari faqat
usluq deydi. Quloqda eshitib, shuni o'rganib, qaytarib. Bular hozir shunda partiturani qo'yasiz. Shunda chalib ketaveradi. Shunaqa bu bola shunaqa bolalar. Doira bu xalqchil musiqa asbobi, xalqniki. Buni tarixi menimcha u million yillarga borsa kerak, shu zarbli asbob sifatida. Endi agar shuni notaga solsak, ijrosini, ohangini, shu xalqchilligi yo'qolib qolishi mumkin. Yo'q, uni o'sha milliy birinchi maqsadimiz milliy yo'qolmaslik. Endi odamlar aytadiki, notada chalsa boshqa chiqadi deydi. Buni hammasining yo'li bor. Milliy hammasi milliy qilib, shunga yondashib chalib, albatta. Baribir notaga solinganda ham yurak o'zbekchaya, to'g'rimi? Barmoqlar o'zbekcha. Men o'ylaymanki, bu borada bizga bir ilmiy asoslab Ilhom aka yaxshilab tushuntirib bersalar kerak. Ilhom aka, avvalo xush kelibsiz. Bugun sizni qo'llab-quvvatlagan, tashrif buyurganlar O'zbekiston Davlat konservatoriyasining professori Ilhom aka Ikromov. Xush kelibsiz, Ikrom aka. Doira usullarini biz notaga tushirganimizda avvalambor uni asosiy fundamentini yo'qotmaymiz. Lekin unga sayqal berish bu ustozning mahoratiga, yuragiga bog'liq. Hozir o'zingizlar guvoh bo'ldinglar, shu chalingan xushvaqt degan yangi asarimizning ham muallifi Rustam akam Ubaydullayev bo'ladi. Rustam akam 70-yinchi yillarda o'zlarini yangi ijro yo'llari bilan Rustam Ubaydullayev bo'lib kirib kelganlar. Demak, bu odamda yakan ovozlikda, ayniqsa murakkab soha bo'lgan jo'r ovozlikda menimcha yangi oqim yaratgan ustoz san'atkorlardan biri desak, menimcha mubolag'a bo'lmaydi. Rustam aka, ko'p yillardan beri konservatoriyamizdan faxriy ustozisiz. O'zbekiston Toshkent Davlat konservatoriyasining barcha o'qituvchilari sizga bugungi eshitishdan g'ururlanib, o'zlarini tashakkurnoma degan yurak qalb so'zlarini bugun mana chop etib mendan yuborishdi. Oxiring. Vujudi chiroyli sovg'a bo'ldi nazarimda. Vaqtimizga omon bo'ling. Rahmat. Siz haqingizda o'rganib, bilib, o'sha adabiyotlardan qaradim, internetlardan juda qiziq ma'lumotlarga duch keldimda. 40 yil Faxriddin Umarovni yonida yurganlar. 40 yil bu yarim asr deyarli. Agar bunday o'ylab qarasa, 10 yilni aytishning o'zi bu katta gap. Hozirgi kunni fikri bilan ta'bir bilan aytganda, 5 yil bitta xonanda bilan sozandani yurishini o'zi katta gap bo'lib qoldi. 40 yil bu nima bo'lish kerakki, shunchalik hamjihatlik, shunchalik endi buni sabr deyish ham mumkin balki. To'g'ri. Xudo rahmatsin Faxriddin Umarov bilan 40 yil yurdim. Men birinchi konsertga chiqqanimda 9-chi sinfda o'qirdim. U paytda Faxriddin Umarov bo'lsa, uncha odam yoniga bora olmaydi bu odamlar. Endi ulardaki olim, ulardaki aqlli, adabiyotga juda bilimdon bo'lganlar, juda birovni qattiq urush, hech urushganlarni ko'rmaganman. Lekin shunaqa gapirardilarki, odamni badanlari jimlashib ketib qolardi. Ta'siri bilan. Yesiz bolalikni qoldirib ortga umr o'tmoqda. Shunda odamlar bilan mana yurganimiz, mana masalan mani baxtim yurganimiz shu odamlar shunchalik. Bizani uzoq yurishimiz sababi yoshda ham gap bor-da. Yosh bizadan ancha yosh ulug' bo'lganlar. To'g'ri bo'lsa ham, noto'g'ri bo'lsa ham xo'p deganmiz. Ustoz xo'p deganmiz. Endi hozirgi yoshlarni tez bir-birini ajrashib ketishi yoshi teng bo'ladi-da, bir-birini gapini ko'tara olmaydi. Xonanda bilan sozanda. Xonanda bilan sozanda, boshqa bilan yonidagilar bilan keyin yana xafa bo'lishmasini to'rtta narsa o'rganib olgan o'zi. Shu bir xalqqa qarsagi bilan mashhur bo'lib qoladi-da 30 yil, 20 yil, 15 yil shu san'at sohasida ishlagan yo musiqa sohasida sozanda bo'lgan odammi, qo'limdan ko'rsatadigan bo'lib qoladi hali odam. O'zi to'rtta shunasi bor. Afsuski shunday. Ha, shunaqalar ko'p. Endi bizani baxtimiz shuki, mana Parnaga bilan shuncha yurdik. Sen unaqasan, sen bunaqa deb hech kamsitmagan bu odam. Yana uni davomi mana hozir Hojiak Barham xalqimizni sevimli xonandasi Hojiak Barhamidov bilan birga bo'lganmiz har doim. O'sha paytlari ham ular ham shogirdi bo'lgan. Ha, o'sha paytda ham birga bo'lganmiz. Mana endi hozir davom ettiraman. Bizani oramizda bunaqa gap yo'q.
nimaga faxrni umarib odamlar har xil gap so'z qiladi. Bularni sir bo'lganda odamlarga yaqinlasha olmagan. Chunki qancha sozanda almashursa gap so'z ko'p bo'ladi. Ko'p bo'ladi albatta. Ha, ya, unaqa edi, bunaqa edi, men bu unaqa. Ketgandan keyin albatta yomon. Ketgandan keyin yomon. Tushunmaydi. Chunki bizda unaqa narsa bo'lmagan. Men sozanda bo'lmanki, bitta xofizim ham yo'q, bitta boshqa ashulachim bilan bir yoqqa keta olmayman deb doira ko'tarib chiqmaganman. Faqat shu odam, Hoji Barhamid deb pardim bor. Bo'ldi. Hamma ishni ham unda surib qo'yganmiz, yo'l ochib qo'yganmiz shu narsaga. Ustam aka, doimiy ravishda birga yurishlar, baribir san'atkor, alal xusus Faxriddin Umarovdek katta hassos ijodkorda o'zini talablari, injiqliklari bo'lgan. Lekin shu bir hech bo'lmaganmi, nahotki bu hayotku, ya charchadim ustadan, ya xafa bo'ldim deb hech shunaqa bo'lmaganmi? Yo'q. Hech. Yo'q. Ofarin. Bizani biz ota bola deb o'kitganmiz. Bu juda qiziq. Ota bola deb o'kitganmiz. Endi juda qiziqda bu qaray. Hozir men uchun bu juda qiziq, chunki bu sabrda o'zi sabrdan. Endi mana o'z o'rnida siz bugun ustozsiz, shogirdlaringiz bor, doirachilar. Mana Husan aka o'tiribdilar, Nosirov. Endi qarang, mana necha yillik shogird. Mana balki o'sha siz qilgan sabr uchun sizga Allohning mukofoti shogirdlaringiz ham sabr qilayotgandir yoki sizni belingiz yaxshimi? Hay, o'sha orada oqibat uzilmayotganligiga. Shogirdlar. Nima deb o'ylaysiz? Shogirdlar ustoz tanlar ekan-da. Ustozlar shogird tanlamiz ekan. Afarin. Keyin shunaqa gapirib yuradiki, bu ustozingiz o'zimdan baravar u 1-2 yosh farqingiz bor deydi. Bizani ustozlarimiz hammasi to'g'ri yo'lga boshlashgan. Tarbiyani ham, jironi ham, yurish-turishda ham, o'tirish-turishda ham hammasi bir radda bo'lgan. Shuning uchun bu davom etib kelayotganligi hozirgi doirachilarning aqlligi. Bu kishi notani yaxshi tushunadi. Doirada o'zi aniq bir tovush yo'q, bilasizlar. Sovigan doiramdan qizigan doira. Birinchi, ikkinchi qilib olamiz de, savol javob qilib turib, shunga karney surnayni ham qo'shaylik. Degan takliflarni kirgizganlar. Demak, shu yo'nalish Rustam akamni ijodlari. Demoqchimanki, ilm bu kuchli bu inson. Salomat bo'ling. Yaxshi fikr bo'ldi, yaxshi ma'lumot bo'ldi. Endi mehmonlarimiz ko'p, bugun hammasidan imkon qadar fikr olamiz. Rustam aka, endi hayot san'atkorning hayoti faqat soz bilan emasda, doimiy ravishda doira emas, bu hayot, ro'zg'or, uy, qarindosh, yaqin jigarlar degan tushuncha bor. Juda ko'p yillar bo'ldi. Meni xotiram pand bermasa, shu ommaviy axborot vositalarida eshitdik, biz yosh edik. Shu Turkiyada bir baxtsiz hodisa bo'lgan, farzandlarini yo'qotganlar, undan so'ng oilada shunaqa voqealar bo'lgan. Mana shu san'atkorga, bu tabiiy san'atkor ko'ngil bilan yashaydigan qavmda, bular tez ehtirosga berilib qilib ko'ziga ola. Shu narsalardan qanday chiqdingiz? Juda qiyin chiqdim. Men o'sha paytda mana hamma biladi, parnagamdan har kuni yo konsertga borishimiz kerak edi. Undan tashqari mana Hoji Barhamid bilan birga 2 yil 3 yil chiqmay qo'ydim shaqa. Bir kichkina do'koncha qurib, narsa qilib, o'sha yerga borib kelib yurdim. Odamlarning orasiga kirsam, xuddi menga boshqacha ko'z mana rahimga kelib qarayotgandek tuyulib qoldi. Bo'lmay qoladi. O'zim men ko'nglim mana qilib qo'yam. Kelib qo'yaveradi. Endi birovning to'yiga borsangiz, konsertga borsangiz, ko'zidan yoshingiz oqarib tursa. Chalishga ham xijolat bo'lasiz. Yo'q, tortilib qolganda odam. Shunda o'sha stop bo'lib qoldi. Endi shundan keyin 2 yil 3 yil men hech qayerga chiqmay qo'ydim. Endi sekin-sekin keyin bolalar, ularni tashvishimdan uni o'ylantirish kerak, buni katta qilish kerak, mutlaq maktab. Shu bilan keyin sekin-sekin yana oxiri barindagani konsertlari bo'ladigan bo'ldi, katta konsertlari. Shunda restore etdik, menga qarang, qarachon yo'lda shu barindagi yonida siz bo'lishingiz kerak, nechi chiqmayapsiz? Deb aytgandan keyin bordim. Shundan keyin borib shu bahonada chiqib, sekin-sekin keyin yana qo'shilib ketdim. Baribir kuch topadi odam, yengish kerak, yashash kerak. Albatta, bu endi hayot qonuni, shu narsa bo'lgan, endi bizani xohishimiz mas'ul bu. Albatta. Endi hech kim bosh yasamasa bunaqa ish qiyin. Salomat bo'ling, bosh bo'lib yuring ustozlar, shogirdlar baxtiga. Endi Ma'mur aka ham o'tiribdilar, bir og'iz fikr so'ramoqchiman. Doirachilar ko'p gapiryapmiz. Doira
atrofida juda zo'r sozandalar bor. Siz sozanda sifatida, shogird sifatida Rustam akamiz sozandalik jihatlariga bir fikr bildirsangiz, qanaqa chalganlar, zarb haqida mana shu haqida agar shogird sifatida. Parin akam bilan ancha yil birga ishlaganlar. Buni sababi nimada dedingiz? Bizani o'zlari ham aytdilarki, men oramizda yoshimiz, masofamiz ulug'ligi dedilar, kattaligi dedilar. Hali xalqimizda chiroyli bir naqli bor, maqollar borki, kichikni kattasi bo'lguncha, kattani kichigi bo'lgin degan. Shunaqa gaplar bor. Rustam akam shu narsaga ko'p amal qilganlar. Bizning ulfatimiz bor, ulfatda 40 ta doirachi. O'sha tadbirda yig'iladigan bo'lsak, bir kun oldin yosh qari demanglar, hammaga eslab chiqadilar. O'shaning uchun Rustam akamning umrlari uzoq bo'lsin, ko'p mana shu yaxshi jihatlarni bizga o'rganamiz. Salomat bo'ling, salomat bo'ling. Yana bitta jihatlari, bularni chalgan bitta chaklarini o'zi haligacha mana talabalar o'rganishyapti shu bitta chakni o'zini. Qara. O'sha chakki, o'sha barmoqlaringizni xorijdan olib, bir muzeyga qo'yamizam degan ekan bir. Iloji bo'lsa eshitib ko'ring, mana shu chakki boshqa doirachilar chalsin-chi mana, chalib ko'rsinlar o'zlari. Mana shu internetda o'qidim shu ma'lumotni. Ustam vodlarning barmoqlariga hayratga qolgan xorijda bo'lganlarida ijodiy safarda deb. Bu qani mana shu chak kerak. Ustam akam juda to'g'ri esladilar, o'sha Parin akamni ey muhabbat qo'shuvlarida mana shuni sezasiz. Ey muhabbat bu bum chak o'sha ali chak deganini o'zida buni endi doirachilar ko'proq tushunadi, odamning yuragiga borib tegadi. Oxiri. Yuragiga borib tegadi. Xalq tushunadi, tushunadi. O'sha siz aytgandek xalq masalan o'sha chak demasa ham nomi bilan yoki demasa ham o'sha yuragi his qiladi-da. Shu yurakka chim etadi bir narsa. Rustam akamni xizmatlari juda katta. Ustoz umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Kelajakda bizni baxtimizga, ustozlarni, shogirdlarni, oilangizni baxtiga umringiz uzoq, tan joningiz sog' bo'lsin. Salomat bo'ling. Endi Rustam aka, bugun mana doston Ubaydullayev xalqimizning nazariga tushib qolib, xalqimizning mehriga sazovor bo'lib qoldi. Bugun sizni doston dadasi deyishadi. Shunaqa, shunaqa. Sizga qanaqa kechadi bu narsa? Endi bu hamma otaga ham nasib ko'rmaydi bu narsa. Bu hamma ota-onani bu orzusi bu. Mani o'g'limni odamlar yaxshi ko'rsin, hurmat qilsin, yaxshi joylarda ishlasin. Aynan boshqa kasb bo'lsa ham. Bu ota-onani birinchi maqsadi shu o'zi. Mana shu yarim asr Faxriddin Umarovning yonida shu bizni hurmatli ustoz san'atkorimiz Hoji Akbar Hamidov bilan birgalikda yelkama-yelka ijod qilgansizlar. O'shanda do'stlik, hamkorlik, hamjihatlik boshlangan. Bugun sizni qo'llab-quvvatlagani Hoji Akbar aka ham tashrif buyurganlar, Guldiroz qarsaklar bilan Hoji Akbar aka bilan birga taklif etamiz. Assalomu alaykum. Marhamat. Qadrli do'stlar, bizni ko'rsatuvimiz yakunlashimizga sanoqli fursatlar qoldi. So'nggi fikrni Hoji Akbar akamdan so'ramoqchiman va undan so'ng bitta chiroyli qo'shiq bo'ladi deb o'ylayman. Mana mana shu mana uchalamiz Rustam, Iskandar mana shogirdimiz, bu ham 40 yil bo'ldi yonimizga kelganiga. Bu yerda bir maqsad yo'lida bo'yotgan harakat ham katta rol o'ynaydi. Uchalamiz ham san'atkorbiz, shu san'at yo'nalishida, demak, davlatimizga, xalqimizga, demak, xizmat qilish maqsadi bor. Mana shu bir maqsad, shu bir maqsad yo'lida birgalikda harakat qilish ham odamni bir-biriga ancha yaqinlashtirib qo'yadi. O'zbek san'atini darg'alar ishtirok etyapti. Fursatlar o'lchoqlik, afsuski, lekin albatta va'da beramiz, keyin yana ko'rishamiz. Biz bilan shou davomida birga bo'lib bizni tinglab tomosha qilganligingiz uchun minnatdormiz, qadrli tomoshabinlar. Studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun qulluq qilamiz, hurmatli mehmonlar. Bizni zo'r telekanalda kuting, omon bo'lsak, sog'lik-omonlikda albatta ko'rishamiz. Uchrashguncha aziz do'stlar. Seni ko'rdim bahor fasli Adirlarda terayardi lola Seni ko'rdim bahor fasli Adirlarda terayardi lola Gullar ara gul yeding asli Oynar eding misli shalola Gullar ara gul yeding asli Oynar eding misli shalola
yine piyayı reşin Çamanlarga bağışlardı çan Senin şuh şuh oyna piyayı reşin Çamanlarga bağışlardı çan Ahulardık kırdan kırışın Kötenedi kalbimde tuğya Dildi coşken yüzgü külerim Yollarıydı aylaydı nalim Yollarıydı aylaydı nalim Dildi coşken yüzgü külerim Yollarıydı aylaydı nalim Yollarıydı aylaydı nalim Muhabbatın arzu oylayım Adırlarda açılgen lalim Tiresen Bahar kebi çırayı açıpsen Bahar kebi çırayı açıpsen Seni kürdüm nav bahar fesli Güller ara gül idin asli Kurdum nav bahar fesli Güller ana gül idi asli Salamat olayım.